Aziz müxlislərimiz, dasturumuz devam edir. Siz omonomon dasturunu tamaşa qalayapsınız mening YouTube telekanalda. Bizda kayfiyatlar a'lo darajada. Sizdachi biroz qovog'ingiz uyilgan bo'lsa, darrov chetga suring bu vaziyatni. Eng muhimi kayfiyat a'lo bo'lish kerak. Bugungi maqsadlaringizga hech narsa to'siq bo'lmasin. 17 yil oldin rejissyor Burxon Sharopovning filmlarida ilk rollarini ijro etgan aktrisa va iste'dodli raqqosa Ziyoda Ro'ziqulovani studiyamizga chorlaymiz. Marhamat. Assalomu alaykum, Ziyoda. Dasturimizga xush ko'rdik. Xush kelibsiz. Kayfiyatlar yaxshimi? A'lo darajada. Hamon o'sha-o'shasiz. Orada necha yil o'tib ketdi dedingiz? 17 yil o'tdi dedim. Men 7 yil deb eshitibman. Yo'q, 17 yil. 7 yilga o'xshaydi. Buni siri nimada, Ziyoda? Bu ajdodlar DNKga rahmat etishim kerak. Va hayotsevarlikdan ham bo'lsa. Hayotsevar, ha, albatta. İnsan özünü yaxşı görüşümden, nima deydi, doğru ovqatlanishdan, haligi sportlarni vaqti-vaqtida bajarib, albatta san'at sevarlik. Shu. Hayot sevarlik. Bir qancha omillar bor xolos. Ziyoda, bu bugun nimalar bilan bandsiz hozirgi kunda? Hozirgi kunda san'at yo'liga yana qaytish arafasida, shularni harakatida davom ettirish rejalarimiz shu. Yaqinda ijtimoiy tarmoqlarda ko'rib qoldik, Burxon Sharopov bilan uchrashdingiz, to'g'rimi? Bu uchrashuv ham ijodiy masalada bo'lganmi? Ha, albatta. Birinchi ko'rishimiz, birinchi sababi ancha yil ko'rishmadik. Suhbatlarimiz ancha sog'ingandik, yengilliklar ko'p edi, ularda ham menda ham. Ha, keyingisi albatta yangi ijod boshlayaptilar, yangi kino. Yangi ijrodan avval eski ijroni bir eslab olsak, muxlislar bilan birgalikda. 17 yil ortga qaytamiz. Sizga u qadar 17 yildek tuyulmasa ham, lekin aslida shunday. 17 yil ortga qaytib, o'sha ijroni tomosha qilamiz. Marhamat, ko'ramiz. Endi o'sha yo'qolishning sabablarini ham so'rasak, bu 17 yil qayerda, nimalar bilan band edingiz? Ishqilib O'zbekistondamidingiz? O'zbekistonda edim. Şu bu har bir hayotda har bir qizning, ayolning hayotidagi bo'lib o'tadigan nima deydi, hodisa deydi-ku, turmush qurish, farzandli bo'lish, oila. Shunga bag'ishladim men ham o'sha yillarim, o'sha kino syomkadan so'ng 4 ta farzandli bo'ldim. Eh, qoyi. Bu 17 yilda erishilgan mana qancha katta. 17 yil ichida erishilgan eng katta yutuqlar bular. Eng katta yutuqlarimdan biri. Ha. To'g'ri aytasiz. Eng muhimi 4 ta farzandli bo'ldim. Shu farzandlarni o'qishlari bilan, tarbiyasi bilan, oila. Ular hozir necha yoshda? Eng katta farzandim keyingi oy 17 ga kiradilar. Keyin ikkinchi farzandim 12 yosh, keyingisi 9 yosh va eng kenjatoy Muhammad o'g'lim 2 yosh. 2 yosh. 3 qiz, 1 o'g'il. Ha, demak, Muhammaddan kattalari hammasi qizlaringiz. Hammasi qiz, opalari, Muhammadim eng kichigi kenjatoyim. Oho, ha, demak, quda xolaga aylanasiz. O'xshamaydilar, ko'z tegmasin, havas qildik chindildan. Keling, endi hammasi nimadan boshlanganligini bir eslasak. Ya'ni o'sha ijodiy ijodlar qaynagan fursatlarga qaytsak-da, bu harakatlar qanday boshlangandi? O'zingizdan eshitsak. Men 99-yildan to 2004-yilgacha xoreografiya akademiyasida o'qiganman. O'z mening asosiy birinchi kasbim bu raqqosalik. Shu o'qib yurgan vaqtlarimizda, talaba vaqtimizda juda ko'p san'atkorlar kelib bizni konsertlariga, kliplariga taklif qilishardi. Birinchi bo'lib mana O'zbekiston xalq artistimiz primadonna Yulduz xonim Usmonovadan boshlangan kliplarim birinchisi shu bo'lgan. Kliplariga taklif qilishgan, o'sha klipdan hammasi boshlangan desam ham bo'ladi. Hammasi shundan boshlangan. Hammasi o'shandan boshlangan. Qaysi klip edi, eslaylik? Mendan meni so'radi. O'sha klipdan so'ng ko'pchilik rejissyorlar murojaat qilishni boshlashdi. Kino olamiga ham shunday kirib qoldim. Nima deydi? O'sha Burxon Sharopov
kinolarini boshlayotganlarida casting e'lon qilganlar. O'shanga dugona o'rtoqlarim o'sha castingdan xabar topishib, ketdi, hammamiz bir boringlar deb meni ham yetaklashgan, shunga borganmiz. Castingdan o'tdim, shundan so'ng tez kunlarda syomkalar boshlandi. Shuna qilib yaxshi bir jamoa bo'lib, bir oila bo'lib kinoni boshlab yubordik. Ziyoda bir raqs ansamblida ham faoliyat yuritgan, to'g'rimi? Qaysi raqs ansamblida? Ha, raqs Sabo raqs ansamblida. Muborak bilan ansambllari, keyin Toshkent zebolar, Karima Uzoqovani ansambllarida faoliyat yuritganmiz. Shu. Keyinchi turmushdan keyin raqsni butunlay tashladingizmi? Turmushdan keyin raqs qayerga ketdi? Turmushdan keyin deyarli men raqsni tashladim. Turmushdan so'ng, turmushga chiqquncha raqsda, konsertlarda, har xil davlat tadbirlarimizda hammasida ishtirok etib, turmushdan so'ng qoldi. Raqsim. Endichi, qaytish niyati bormi raqsni yo'qmi? Raqsga endi men bilasizmi qanaqasiga qaytganman? Men jajji qizlarimizga, qizaloqlarimizga raqsdan dars beraman. Ustoz sifatida ham. Ustoz sifatida ham shuncha vaqtgacha o'sha to'garaklar ochib, shunaqa joylarda yosh qizchalarga dars berib, faoliyat yuritdim. Lekin o'zim sahnada esa raqqosa sifatida hali unga niyat yo'q lekin. Nega bunga qo'rquv bormi yoki o'zingiz xohlamaysizmi? Lekin har bir raqqosa o'zi yagona bo'lib ko'rinishni, tanilishni ham istaydi. Bu borada o'qigansiz bir necha yil. Endi bizda bilasizmi bu raqqosalik faoliyatida haligi yosh degan narsa bor-da. Endi balkim ba'zi raqqosalar unaqa hisoblamas. Sizga ta'sir qilmaydi ziyoda. Qanaqadir balkim o'zimda bu narsa bo'lsa kerak. Qanaqadir ustozlikni afzal bildingiz. Ustozlikni to'g'ri ko'proq afzal ko'rdim. Endi o'sha tortinishmi yo chekinishmi? Xullas, meni ko'p juda ham dugonalarim hali hanuzgacha sahnada raqs tushishadi, faoliyat yuritishadi. Lekin bilmadim men. Ular bilan aloqadamisiz? Da, aloqadamiz. Gaplashib turamiz, ko'rishamiz tadbirlarda. Filmdagilar bilanchi? Lekin filmdagilar bilan aloqamiz sal uzoqlashdi, chunki endi biz raqqosa o'rtoqlarim bilan bir kursda o'qiganimiz uchun Telegram gruppalarda bir-birimizdan telefon nomerlarimizni almashib, ko'rishib, shunaqa joylarimiz yo'qolmagan aloqamiz, lekin kinoda ko'rishmayman. Ancha yilgacha ko'rishmadim. Bilmadim shunaqa shunga to'g'ri keldi shekil. Balki kinodan uzoqlashganim uchun ularni ko'rmagan bo'lsam kerak shu vaqtgacha. Mana yuqorida biz o'sha bosib o'tilgan 17 yil haqida, saqlab qolingan yoshlik haqida, go'zallik haqida gaplashdik. Aynan biz dasturimizga taklif etgan go'zal ijodkorlarimiz orasida turli xil fikrlarga guvoh bo'ldik. Chiroyli bo'lish ham qiyin degan fikrlar ham bildirildi-da. Siz bu fikrga qanday qaraysiz? Chiroyli bo'lish qiyin emas. Oson. Bilmadim. Men hech qachon endi odam qanaqadir nima deydi? San'atda. San'atda deysizmi? San'atkor endi chiroyli bo'lishi shart. Chiroyli bo'lishi shart. Oddiy xalqdan ajralib turishi shart. Shunday deb hisoblayman. Va bu chiroy qalbdan qiyofaga ham ko'chadi, to'g'rimi? Albatta to'g'ri, chunki san'at sevar odam qalbi boshqacha bo'ladi. To'g'ri. Lekin hammasi yaxshi boshlangandi. Ziyoda opa, muxlislar sizni juda ham iliq qarshi olgandi. Ularni qalbidan joy egallayotgandingiz. Burxon akaning aytishlaricha ham siz bilan o'sha Gulchehra Eshonqulova aytilgan vazifani o'z vaqtida va dublsiz bajarar ekansizlar. Menimcha o'sha lahzalarda davom etganingizda anchagina natijalarni qo'lga kiritgan bo'lardingiz. O'zi aslida shou biznesdan ketish ham bu qadar oson bo'lmagandir siz uchun. To'g'ri, bizda san'at nima deydi? Bu san'at insonni har bir insonga berilmaydi deb hisoblayman. Yoshlikdan, bolalikdan iqtidor san'at bo'lgani uchun men o'sha 17 yil ichida buni men nima deydi, qalbni uzoqroq bir tubga saqlab qo'yganman. Lekin voz kechib qo'yganman. Lekin voz kechmaganman, chunki kechib bo'lmaydi bu narsadan voz. Bu narsadan umuman faqatgina qanchadir vaqtga chetga surishingiz mumkin, muzlatib qo'yish mumkin, lekin kechib bo'lmaydi. Shuning uchun baribir ham ko'ngil sog'inadi syomka jarayonlarini, konsertlar, raqslar, e'tibor.
Bu narsani men endi astoydil yaxshi ko'rganim uchun, shuncha men har bir rolim ham shuning uchun tez oson kamera oldida ham oson o'sha Burxon aka aytgandek buyurgan vazifalarini tez oson umuman qiynalmasdan bajarardim. Yana bir narsa qiziq men uchun, ko'pchilik san'atkorlarimiz o'sha ish jarayonida, ya'ni sahnada, umuman ijod jarayonida bemalol oilalari bilan birgalikda aralashib, bemalol yashashadi, ijodni ham davom ettirishadi. Hatto farzandlar ko'pchilik uchun san'atkorlarimiz aytib o'tgan, sahnada katta bo'lishganlari bor. Nega aynan butunlay voz kechib, aynan oilaga e'tibor qaratdingiz yoki kimdir bunga majbur etdim sizga, ya'ni pochchamiz shunday bir ruxsat bermadilar deysizmi? Qabul qildilarmi? Endi bilasiz, menda shunaqa odat bor. Men juda ham haligi oilaga kelganda juda ham talabchan yoki birani punktualni deydimi? Inson mas'uliyatni juda katta his qilaman, ayniqsa farzandlar tug'ilgandan keyin. Uni ikkinchi o'ringa qo'ya olmaysiz. Menda nyanya, alohida yoki enaga qarash yoki yana kimgadir farzandlarni qoldirish, yaqinlarga, qarindosh urug'larga, menda un bunaqa narsaga men juda qarshi bo'lganman. Har bir farzandimni o'zim bittama-bitta o'sha yurishidan, har bir birinchi qadam qo'yishidan, qanaqa ovqat yeyishidan, o'sha narsalarni hammasini albatta o'zim ko'rishim, o'zim kontrol qilishim, nazorat qilishim bu men uchun juda ham muhim bo'lgan, juda ham. Keyin shundan so'ng maktab boshlanadi. Ularga ilm berish, bilim berish bu avvalambor har bir ayol uchun, har bir onaning katta bir vazifalaridan biri deb hisoblayman. Shuning uchun men shu narsaga ko'proq vaqtimni shu yillarni hammasini farzandlarga. Hali hanuzgacha farzandlarga. Qarang, o'zbek onalari, o'zbek ayollari qanchalar jasoratli. Men ketdim Istanbulga. O'zlarini yildan keyin ko'rishamiz. Yo'q. Siz bolalaringiz esim tanib qolishdi. Siz udalaysiz, bu yog'ini ham. Va o'zbek ayollariga qoyil qolish kerak chindan ham. O'zlarini unutib, o'zlarini faoliyatlarini bir chetga surib, farzandim deydida. Qarang, mana farzandingiz voyaga yetgan bugungi kunda, lekin hali ham o'z farzandim deb yuribsiz. Qoyil qolish kerak. Shunday bo'lish kerak, lekin haqiqatan bu jasorat, ayniqsa ijodkorlar uchun. Chunki muvaffaqiyat kelgan paytda uni ushlab olish, uni davom ettirishni ko'pchilik istaydi, xohlaydi va buni jasorat bilan, katta yurak bilan boshqa bir narsaga almashtirish hammaning ham qo'lidan kelmaydi. Shu o'rinda mana bir necha yil ekranlarda bo'lmadingiz, lekin uyda o'tirgan holatda televizorga ko'zingiz tushgan, bir necha filmlar, bir necha seriallar taqdim etildi. Qaysi birlarini sevib tomosha qila oldim deb o'ylaysiz va birortasini vay, men ham mana shuni yaxshi ijro etib bergan bo'lardim degan narsa o'tdi. Ayting. Juda ham o'tgan seriallarni tomosha qilamiz. Bu o'zimizni ham milliy seriallar, chet davlat seriallari, ko'p seriallar bo'lgan. Endi hozir mana shuni deb aytsam balkim noto'g'ri bo'ladi, chunki uni biz aktrisalarimiz o'ynagan, aktrisalarimizni hurmat qilamiz, kattasi ham, kichkinasini, kichigini ham. Sevib tomosha qilganingizni ayting. Uni o'rniga men yaxshiroq edim yoki men o'ynasam bo'lardi degan narsani deya olmayman endi hozir. Keragi ham yo'q bu narsani. Seriallarimiz, shu kunda seriallarimiz juda ham qiziqarli. Mana shu kunda Baxt ovchisini tomosha qilyapmiz. Juda ham bir intrigalarga boy serial, juda ham. Bo'ldi, Baxt ovchisi sizga yoqdi. Seriallar shu kunlardagi. Ha. Ana endi ijodga qaytibsiz. Munosib qaytishi bo'lsin. Bir paytlar Yulduz Usmonovani bir nechta qo'shiqlariga chiroyli raqslarni ijro etgansiz. Ansambl bilan birgalikda Yakkaxon o'zingiz, ayni damda mana shu yaxshi ko'rgan ijodkoringizning qo'shig'iga Omonomon sahnasida ham chiroyli bir raqslarni xiromaylab bizga taqdim etsangiz. Albatta. Bizda musiqa. Marhamat. Hamisha qirolicha bo'lib yuring. O'zi ayollar qirolichamiz biz, tug'ma qirolichamiz. Qirolichasiz. Tashakkurimizni bildiramiz ajoyib ijro uchun. Studiyamizdagi mehmonlarimiz safini kengaytirgan holda mamnuniyat bilan xushovoz xonanda Vohidjon Isoqov hamda O'zbekiston Davlat drama teatri aktyori Begzod Zokirjonovni taklif etamiz. Marhamat. Marhamat.
Assalamu alaykum. Dasturimizga xush keldik. Xush kelibsizlar. Kayfiyatlar a'lomi? Rahmat. Juda yaxshi. Xush keldingizmi? Rahmat. Esladingizmi? Hozir gaplashib turdik ayoda. 17 yil avval yo'qotgandik. Bugun topib olib keldik mana studiyaga. Juda yaxshi ish bo'pti. Endi teletomoshabinlarimizda ham savol tug'ilgan bo'lishi mumkin. Vohidjon Isoqov va Begzod. Nega aynan ular birga kirib kelishdi studiyaga degan. Ularni nima bog'lab turibdi bugun omonamonda degan savollarga javob izlayapmiz. Begzod mana ukamda, o'shaning uchun birga kirib keldik. Aka ukalarni birga taklif etdigan demak. Ukalar. Tutungan aka ukalar deydi-yu. Xullas Begzod juda ham yaxshi ijodkor. Men bu bolani muxlisi bo'lib keyin tanishganmiz. Romeo va Julietta asarida spektaklda. Spektaklda bosh qahramonni ijro etgandi. Biz taklif qilingandik. Endi tarifga tilojiz. Shunaqa zo'r o'zini rolini ijro etdi. Men hech qachon to'g'ri san'at ahlining ko'ngli bo'sh bo'ladi. Kinolarda yig'lab turardim, spektaklda yig'lamagan edim. Lekin o'sha spektaklda shunaqa mazza qilib yig'latibsiz-da. Ham yig'ladik, ham nimadir o'rgandik. O'sha juda bir katta bir anaqa bo'ldi-da menda bir o'zgarish bo'ldi. Juda katta ta'sir qildi. Juda katta ta'sir qildi. Keyin shunda chiqib ketdim-da, vabshe zo'r mazza qildim, kuch oldim-da energiya olib. Shunda chiqib ketganimda hamma buliga gul berishyapti, yana nimadir qilishyapti, keyin yana qaytib keldim-da. Qo'limda guli yo'q, hech narsa yo'q. Xatiya bu shu bolaga rahmat aytib ketay. Zo'r ijro etding deb aytib ketdi deb qaytib kirib, keyin Begzod oldiga kelsam, mazza qildim desam, "Ey vaqt aka, sizni kutmadim, xursand bo'ldim" deb. Keyin Instagramda menga yozibdi. "Akajon, sizni ko'rib xursand bo'ldim." Albatta, ijodkorlarga ijodkorlarni qo'llab-quvvatlash ham kerak aslida. Albatta. Keyin o'zi bilan bir iki marta uchrashib, choy ustida tanishganimizda o'zi ham juda bir yaxshi yigit ekan, ijodkor, samimiy, o'shaning uchun mana har doim birgamiz. Xayrli bo'lsin. Iloyim, mana zo'r tubida chiqqanimizda Instagramdan hazirlashib, aka birga borsak bo'lar ekan-a deganda, ertaga omon-omon ko'rsatuvga birga boramiz deb niyat qilgan edik mana bugun. Ana. Albatta, xush kelibsiz. Rahmat. Xayrli bo'lsin. Va bu duet, ya'ni sizlarni bog'lab turibdi. Yangi qo'shiqlar bor deb biz dastur boshida muxlislarga va'da berdik. Endi mana shu qo'shiqlar bilan ham tanishtirsangiz. Bir emas, ikkita tarona bugun dasturimizda premyera bo'ladi. Begzod bizni konsertimizni yaqinda Durjbada bergan konsertimizni boshidan yonimda turdi aka bizga nima xizmat deb. O'tirganimizda repertuarimizda bu qo'shiq yo'q edi. Telegramimizda bitta she'r kelib qoldi-da, shunday bolalarimiz bilan zo'r she'r kelib qoldi, bir yangilik qilib ko'rmaymizmi konsertimizga, shuni aytib ko'rmaymizmi deganimizda. Keyin hammamiz endi o'tirib bitta qo'shiqni bastaladik. Shunday yaxshi qo'shiq chiqib qoldi-da. Keyin uni so'zlari bir 7-8 kuplet ekan, juda ko'p bo'lib ketdi-da. O'shani bitta kupletini monolog qilamiz deb turib, oxirgi anaqasini bunga bergan edim, Begzod. Bu juda ham chiroyli monolog etadi-da. O'shandan beri ijodiy hamkorlik ham davom etib kelmoqda. Bugun bahramand bo'lamiz mana shu ijoddan, sahnadan nasib etsa. Juda yaxshi. Bu ijodiy yangiliklarni eshitib biz juda ham xursand bo'ldik har ikkalangiz uchun. Va bugungi dasturimiz avvalida biz jonivorlar haqida gaplashdik. Keling endi har uchalangizdan bu boradagi fikrlarni eshitsak. O'zi kimdir uyda jonivorlarni boqadimi? Bizda kuchugimiz bo'lardi. Hozir yo'q. Nega? Chunki ko'chib kelganimizda hovlimizdan domga ko'chib kelganmiz, keyin hovlimizda qolgan. Keyin o'sha hovli yolg'iz qoldimi bechora? Yolg'iz qoldi, shunaqa sizlarni sog'indi deydi, juda vafodor kuchugi deydi. O'sha bir qarindoshimizga dadam mashinalarida hamma oilaviy o'tirib eshikni quplasa ko'chaga chiqib olardi, shtobi men uyda qolmayman, zerikaman degandek qilibdi. Ko'chada darvozani tegida bizni poylardi. Keyin mashinada yurib ketsak, o'sha 3-4 km bo'lsa orqamizdan yugurib borardi deb. Kelsak, u ham mehmon kelgan bo'lardi. O'sha amakimning uyiga borsak, u kuchug ham kelib darvozani tegida turgan bo'lardi. Shu darajada vafodor kuchug bo'lgandi. Qop ketmasangiz ham boraman ortingizdan. Orqamizdan yugurib borardi. Mu bizni mashinada ketib turar, orqamizdan yugurardi. Shunaqa vafodor kuchug edi. Hozir eslasam yana sog'inaman. Ismi Simba edi. Simbaga salom. Simbaga salom. Ziyoda opa?
Qaysi hayvonlarni yaxshi ko'rasiz? Men sal qarshiman. Jonivor boqishga. Jonivor boqishga chunki men farzandlarimdan xavotir olaman. Men nazarimda xuddiki men farzandim ayniqsa 3-chi qizim juda ham yaxshi ko'radi. Mushuk olib bering, doim mushuk olib bering deydi. Men o'zim olib bermayman. Adasi bir ikki marta olib kelganda qochirib yo'qotib yubordim. Adasi yo'qligida o'sha mushuklarni chunki xayolimda xuddi farzandlarimga shu nimadir bo'lib qoladigandek yoki nimadir yo'qib qoladigandek o'sha narsa meni xayolimdan ketmaydi-da. O'shaning uchun men qarshiman. O'zingiz yaxshi ko'rasizmi? Balkim biz katta hovlida emas, domda yashaganimiz uchunmi? Lekin qushlar, papugay, o'sha qizim mushuk so'radi. Opkega papugayga almashtirdik. Axiri tug'ilgan kunida papugay olib beramiz deb ko'ndirdim. Keyin 8 yoshga to'lganda papugay olib berdik. Ishonasizmi, lekin o'sha papugaylarni ham o'zini parvarish qilishi bilish kerak ekanda. Agar mabodo jufti bilan bo'lar ekan papugay bizga shunaqa tushuntirishdi. Agar juftiga nimadir bo'lib qolsa yo betob bo'lib qolsa, ikkinchi jufti ham albatta shunaqa bo'lar ekanda, ular bir-birisiz yashamas ekan. Papugaylar. Ana buni ham bir vafo deyish mumkin. Biz lekin o'shani uddasidan chiqa olmadik-da. O'sha papugaylarni biz yaxshi qaramadik. Keyin u mana bo'rilardan ham o'tib tushgan ekan. Ular betob bo'lib qolishdi. Keyin shundan keyin u farzandimga yana ham stress bo'ldi. Xullas, chunki juda ta'sirchan, juda ham hayvonlarni o'zi yaxshi ko'radigan. Shundan keyin yana ham boqmay qo'ya qolaylik deb biz eplay olmas ekanmiz degan o'sha fikrga keldim. Bekzod sizda-chi? Ha. Manda qishloqda juda ham ko'p bo'lgan hayvonlar. Nimalar? Mushukdan boshqa hamma narsa bo'lgan. Men o'zim mushuk shaharligi. Ha, men o'zim xorozga qiziqqanman. Bizlarda qishloqda xoroz urushtirishlar bo'lardi. Shu xorozlarni parvarish qilib, alohida parvarish qilib, uni urushtirgan olib borardik. Shu qishloqda xoroz urushtirishgani ketdi desa hamma borardi. Ko'proq xoroz boqqanman. Lekin jonzotlar hammasi bo'lgan, lekin hozir Toshkentda yo'q. Oybekkin ham qo'shig'ingiz muxlislar e'tiboriga havola etildi. Oybekkin ham aynan bu qo'shiq negadir onajoningizga yoqmaganligi haqida xabarlar yetib keldi. Eshitdingiz. Biz hamma narsani bilamiz. Qoyil. Qoyil. Oybekkin ham qo'shig'i nega onajoningizga yoqmadi? Oybekkin ham, Nozikkin ham durmasa ona haqida ham ko'proq aytgan. Dedilar. Keyin bir kun endi konsertimda oldim bo'lganda bu voqea. Aya yangi qo'shiqlar qildim, eshitib ko'ring qani, endi konsertda aytaman. Bitta qo'yib berganim bilaman. Qarab turibdi-da, xursand ham bo'lmayapti-da. Faqat o'ldim, kuydim, oydikkin ham, nozikkin ham demasdan ona haqida yo'qmi? Aytmadingmi dedilar-da. Keyin ona haqida qo'shiq jonli ijro etardim. Men uni MP3 qilib olib kelmagan edim. Uni konsertda jonli onam uchun deb aytmoqchi bo'lib, ona haqida olib kelmayotdim-da. Eshitirmayotdim ayam. Surpriz bo'lsin deb. Xo'p, bundan 1 yil oldin bir zo'r ona haqida qo'shiq qilgan edim. Azgina aytib bergandi, "O, ana zo'r qo'shiq qipsan" degan edilar, o'shani yuragimga saqlab qo'ygan edim. O'shani konsertimda aytaman deb yuruvdim. Boshqa qo'shiq olib kelsam ham endi sevgi haqida bo'ladi-yu. Endi faqat Oydikkin ham boshqa qo'shiqlari ham ularga yoqmay qoldi. Qizim deb aytasan, Oydikkin ham Nozikkin ham deb aytasan, qachon onam deb aytasan deb ana qilganlar. Hazillashib aytdilar. To'g'ri aytibsizlar lekin. Shunaqa. Albatta-da, sizni tug'ib dunyoga keltirib, qancha qiynalib, siz bu yerda Oydikkin ham, Nozikkin ham deb yursangiz. Kundikkin ham. Shunaqa. Konsert jarayonida ham programmada umuman boshqa ona haqida qo'shiq edi, lekin onalarini shu menga shu qo'shig'ing yoqadi deganlar uchun konsertdan 2 kun oldin shu onalarga yoqadigan qo'shiqqa boshqa ona haqidagi qo'shiqqa o'zgartirganlar. Biz spektakl sahnalashtirayotgandik, boshqa qo'shiqqa Toshkentni ko'rmagan onam degan qo'shig'im bor. Ayam aytadi, "Toshkentni ko'rmagan desan, Toshkentda yashaymiz. Bu qo'shig'ing biz menga to'g'ri kelmaydi. Boshqa qo'shiq et." Demak, u menga bag'ishlanmagan deya da'vo qildilar. Shunaqa dedilar-da, keyin ana u bitta qo'shiq aytib berarding ona haqida. O'shani aytsang bo'ladi. Rasa zo'r qo'shiq. Menga rasa yoqqan deb aytgandi. Keyin xo'p bo'ladi. O'zi 2 kun qolgan. Rasa tayyorgarlik ko'rganmiz anu bu qo'shiqqa. Sahnadan ham voz kechdingiz-a keyin. Sahnadan voz kechildi. Hech voqo yo'q. Faqat ona haqida jonli ijroda aytganmiz. Hozir ota-onam umra safarlarida hozir. Xayrli bo'lsin. Jo'nat. 2 kun bo'ldi.
Juda ham xursandmiz siz uchun. Rahmat. Hammamizga nasib etsin. Hamma farzandga nasib etsin. Ana endi esa hurmatli mehmonlarimiz Ziyoda opa, Vohidjon aka, Bekzod birgalikda oshxonaga qadam bosamiz. Chunki bizda an-ana bor, mehmonlarimizni o'ziga xos tarzda mehmon qilish. Buning uchun esa dasturimizning maxsus oshpazlari har doim ham uchrayvermaydigan noodatiy taomlarni mana shu oshxonada tayyorlashadi. Bugun ham ana shundayi bor. Ya'ni chet eldan keltirilgan balig'i bor. Ispaniyadan balig'ini pishirib qo'yganmiz. Ispaniyadan ushlab kelganmiz. Men yaxshi ko'raman shunaqa balig'larni. Bitta narsa aytib o'tib ketay. Ayting. Mana shu taom pishirishda ham insonda fantaziya kerak bo'ladi. Albatta, u ham ijodkorlik asli. Ha. O'zi bunda olib qarasa hamma narsani pishirish kerak, lekin uni qaysi biri qaysidan keyin solishiga qarab shirin bo'ladi-da. O'zi to'g'risi umrimda osh qilmaganman, lekin bir marta osh qilganimda anu super osh bo'ladi-yu. Shunaqa shu darajada osh qilganman. Yo'q, qoyil. Keyin rekordlar o'zgarib ketmasin deb boshqa pishirmagansiz. Yaxshiligicha qolsin degan. Qolgan. Xulosalar shunday qolsin deb. Lekin ayamda aya birinchi go'sht qovurib olaymi, piyozni qovurib olaymi deb boshda so'rab oldim. Bittalar. Ha, keyin suvi qancha soladi deganda mana shu barmog'ingcha bo'lsa bo'ldi deganlar. Bo'ldi. Tuzlari hammasini o'zim qilganman. Shunaqa shirin osh bo'lgan endi. O'shandan beri hal qilmadim lekin. Boshqa taomlarni ham qilib ko'ring. Bugun bir emas, ikkita tarona muxlislar e'tiboriga havola qilib, duetdan tashqari qaysi taronani bugun muxlislarga taqdim etamiz? Dil yarasi degan bitta qo'shig'im bor. O'sha qo'shig'im yaqinda premyera bo'lib o'tdi. O'shani efirda endi muxlislarimizga havola qilamiz. Radiolarda bo'lib o'tdi premyera. Juda ham yaxshi. Bizda endi 3 ta tanlov bor. Dilyarasini eshitamizmi hozir, duetni eshitamizmi yoki oldin balig'ni yeymizmi? Birinchi balig' deymiz. Yo'q, boshqa bir tanlov bor, butunlay boshqa. Biroz sabr qilamiz. Hashpash sahifasini ko'rib, undan so'ng yoshxonaga o'tamiz. Ishtahani ham beriga tepdingiz. Mayli, oldin ko'ramiz, keyin yeymiz. Ishtahani ochib olamiz. Marhamat, bizda hashpash.